Assalomu alaykum hurmatli o'g'ilchilar. Har doimdek mana shu yerdan sizlarga yangilik qilishda davom ettiramiz. 40 million, 45 million desam qulog'idagi bir shapat urmaydi. Oldingi safargi videoda ham, undan oldingisida ham o'zingizcha xato kamchiligi bo'ldi. Shuning uchun nima desa bo'ladi, Jetour salonining menejerlarini shuni ekranga chaqiraylar-da. Umuman xato qilmagan holatda o'ka bitta videoni o'zingiz qilib bering, xudo xolasa. O'zi shineraylarga unaqa video chiqmas edim, lekin eng ko'p sotiladigan modellarimizdan bittasi shu shineray avtomobillar hisoblanadi. Avvalambor o'sha avtoolam kuzatuvchilari, obunachilari uchun yana bir bor assalomu alaykum. Bizani YouTube kanalimizda hamda Jetour avtosaloni kuzatib borayotgan har bir obunachilarimizni xursand qilgan holatda non topadigan mashinalarni sizlarga taqdim qilamiz. Ko'rayotgan bo'lsangiz, har xildan olib kelganmiz. Oqidan bor, metallik rangidan bor. Dongfeng brendi bilan Shineray brendini ham avtomobillari hozirda sotuvda mavjud. Uni yuring endi bir chetdan mashinani ko'rsataylik. Sababi bizda har xil modellarimiz bo'lgan uchun uje ya'ni Labo'ni o'rniga yuk tortadigan o'rin bosarlari qilib olib kelganmiz buni. Hozir bu model menimcha juda ham ko'pchilik biladi. Shineray 2 oylab o'chirtirib yig'ilib kelgan paytlari ham bo'lgan. Ya'ni 2 oy ham o'chirtirib turib olgan. 2 oy ham o'chirtirib turgan odamlar bu mashinaga. Yaqindan o'sha hozir mana logistikamiz yaxshilayotgan uchun juda ko'plab miqdorda olib kelganmiz. Hozirgi kundagi mana misol uchun bugun yoki erta to'lov qiladigan bo'lsa, hozirda misol uchun sotuvda tayyor bo'lgan variantlari ko'p. Shuning uchun xarid qilmay qarshi telefon qilasan. Shovroga bitta savol. Nalichida qancha olib chiqib ketishi mumkin bu avtomobillardan? Mana bular tayyor, hammasi. Mana metallistik rangda Dongfeng Daily bitta kabinkali sotuvda tayyor. Menda ham ikkita kabinkali ham sotuvda tayyor. Hozir ko'rdingiz, video olib turamiz. Odamlar kelib, mashina o'zini olaman, mashina qilib beringlar, deyapti. Ha, hozir akalar mana shu yerda turgan holatimizni akalar biz olib chiqib ketamiz deyildi, yo syomka qolaylik, keyin olib ketaverasiz dedik. Sotilib bo'lindi o'sha mashina. Hozir aka bu nima desa bo'ladi? Skladda bo'lmi bu avtomobil? Skladda hozir mana bundan yana 100 ta kelyapti. Shuning uchun hozir sotib telefon qilsin, konsentratga telefon qilib ma'lumot olsa, xudo xolis to'lov qilishlik bilan o'sha oldingidek 2 oy kutishmaydi. Hozir uzoq maksimum o'sha 4 kundan keyingi partiyasi kiradi, undan keyin 12 kundan keyin yana yangi partiya kirib keladi. Bir hafta ichida xullas sotuvda tayyor bo'ladigan varianti bor. Ham ko'p uchraladigan urolog, ginekolog muammolarda asosan shamollashlar, prostatitlarda yordam beradigan asal pastani juda ham ko'p kishi biladi. Agar farzandli qiynalayotgan akalar va opalarimizga mana bunday komplektlar ham bor. Va qolaversa jinsiy aloqa vaqtida vaqtni cho'zib beruvchi tabletkalar, spreylar doktorni tavsiya qilayotgan bilasizlar. Mana bunday mazlaridan bor, mana bunday ayollar kerakli kremlari ham bor. Qolaversa har xil ko'rinishdagi manaqa foydalanadigan jinsiy aloqa vaqt cho'zib beradigan tabletkalari bor. Doktor D tavsiya berayotgan jinsiy aloqani tabiiy ravishda 5-6 cm katatr beradigan mahsulotni ham tavsiya qilamiz sizlarga. Nomerlarga aloqa chiqing. Erkaklarga erkak operator, ayollarga ayol operator javob beradi. Bemalol savollarni beraverasizlar. Shovroki mana jetourlarga misol uchun rastrochka davom etyapti-yu. Bularga ham qanaqadir rastrochka qilib chiqib ketsa bo'ladimi? Rastrochka varianti ham bor Dongfeng Daily-larga. Azizlar, agarda siz Rossiyada bo'lsangiz, O'zbekistonga yukingizni jo'natmoqchi bo'lsangiz, sizlarga tez kargo xizmatini tavsiya qilaman. Rossiyada turib O'zbekistonning 12 ta viloyatiga eng arzon va eng tezkor kargo xizmatidan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Hozirroq ekrandagi telefon raqamiga murojaat qilib, bog'lanishingiz mumkin bo'ladi. Bizni kanaldan aytsangiz, albatta chegirmasi bor. Hafta kredit ham bor. Prosta rastochkani bitta tarafi bor, u 1 yilga beradi. Oylik to'lovi katta chiqadi. Agar kredit qilinadigan bo'lsa, kreditga oylik to'lov pastroq chiqadi. Shuning hisobiga ko'pchilik kreditga oladi, chunki bu mashina o'zini o'zi pulni oqlaydigan avtomobil hisoblanadi. Ya'ni non topadigan mashina bo'lganicha ko'pchilik kreditga olib 3.5 milliondan to'layishadi. Olgan odamlar shundan bilaman, ko'p olgan klientlarim ko'p tent qo'yishadi, keyin gaz balon qo'yishadi, ketdi yo'g'i ishlashadi. Xo'p, bularning sekin xarakteristikasini berib o'taveramiz. Bo'l. Nechta undagacha yuk olaveradi, aka? Xo'p. Bu yerda bu yerda hozir Shineray T30 degani ham bo'lishi kerak edi. T30 bizda hozir sotuvda qolmagan, o'shuncha T30 ikkisini ko'rsatamiz. Xuddi shunaqa oldi kuzovlari, xuddi shunaqa modellarda, faqat unda dubl kabinka bo'lmaydi. Bu dubl kabinkali, mana orqasi ham 5 kishilik variant, mana kaltirasam, mana pultlarni ko'rsatib qo'ying. A, bu pultli mo'g'i bu. Wow. 5 kishilik varianti bu. Akalar, bu 5 kishilik dubl kabina varianti ko'rayotganmisizlar? Bort bortlarining uzunligi 2-3 bo'ladi, mana. Xo'p, avtomobilni bortini uzunligi 2-3 a. 2-3 bortini uzunligi ko'rayotgan bo'lsangiz, T30 2-3 metr bo'ladi. Buni T30ni bitta kabinkaligi bo'ladiganiki 3 metr bo'ladi bortini uzunligi. Og'irlik ko'tarishi 880 kg beriladi bu yozilishi. Lekin 1 tonnadan ortiq otishyapti hozir bemalol bunda. 1.5 tonna, 2 tonnagacha bo'lsa-veradi, aka. 1.5 tonnagacha ortadi, chunki odami bilan bog'liqda, misol uchun odam bo'lsa, ichida odam ko'p bo'lsa, 1 tonna bemalol ko'taradi. 1 tonna bemalol akalar yukni olib. Buni T30 ikkisi T30 deganim, ya'ni bitta kabinkalik ham bor. Bu borti faqat 3 metr bo'ladi. Uniki 1190 kg yozgan, lekin odamlar 2 tonnagacha yuqori tushyapti u modeliga. 1.5 tonnadan oshib ko'tarib beradi. Ularning chipuli, aka? Xo'p, endi narxini aytamiz.
Bunun narxi 14800 AQSh dollari. Xo'p, tijoriy banklar kurslari asosida so'mda shartnoma tuziladi, kredit ham so'mda to'lanadi. Buni kichkina o'shani, ya'ni bitta kabinkali uzun varianti 13800. Buni yana bitta yaxshi zo'r taraflari bor, T52, T50 degan modellari ham bor-da. Bu T32 bilan bo'lsa, buni xuddi T50, T52si ham bor. U gaz baloni bilan qo'shma gaz baloni bilan keladi. U katta bo'ladi lekin. Zavodskoy gaz bilan. Zavodskoy gaz bilan keladi. 21200 ga ikkita kabinkali, bitta kabinkali 21200, ikkita kabinkali 20900 turadi. Ya'ni ikkita kabinkali arzonroq bo'ladi. Gaz baloni bilan keladi. U faqat biroq o'chirti bor. Metan propan o'rnatsa bo'ladimi bularga? Metan qo'yishyapti. Propanni hali ko'rmadim, lekin metan qo'yishyapti bularga. Metan bemalol bo'ladi. Metan qo'yishyapti. Bemalol qo'ysa bo'ladi. Faqat garantiyadan chiqib ketadi, lekin servis xizmatimizdan kelib foydalansangiz bo'ladi. Prosta servis xizmati pulli bo'ladi u yerga xizmat ko'rsatish. Servis xizmati u yerga pulli bo'ladi. O'zi 2 yil yukida 40 000 km garantiya beriladi. Mashinaning ustilar kirlarga ahamiyat berasizlar, chunki kecha Toshkentda yomg'ir yoqqan, o'shaning hisobiga. Ichlari ham pulli, konditsionerlar bor. Konditsionerlargacha bor. Akalar, mana ichki salonlari avtomobilni ko'rayotganmisizlar? Bular gidravlika bo'ladi, aka. Gidravlika bo'ladi. Mana bemalol kuzat qiling. Benzinni qolgan bo'lsa bo'ldi faqat. Benzinni qo'yamiz. Hamma shu mashinani ko'ryapsizda. Boyga akalar ham shuni sotib olishdi. Hozir olib chiqib ketsa kerak buni. Aka, buni bir o'zmos kelishtirsa bo'ladimi yo avtosalondagi baraka qilib bo'lmaydimi? Bizda narx standart, masalan bizda rangi narx o'ynamaydi. Oqiga ham, boshqasiga ham, boshqa avtomobillarga ham rang bir xil. Hammasi narx standart belgilangan. Xohlasa bu mashina olgandan keyin pul topadigan mashina, benzinni qolmagan mashina, o'shancha. Akalar, benzinni qolmagan, shuning uchun o'zingiz sevana. Benzin yonayotdi, ko'rayotgan bo'lsangiz. O'zini gazga qo'yamiz. Xo'p, xuddi shuni Dongfengniki bor. Masalan, bu 14800 dubl kabinka. 14500 man bitta kabinkaligi ham bor. Bu bort qottiroq, ko'proq yuk. Bu qo'sh balon bo'ladi faqat. Bu qo'sh balon bo'ladi. Balonlar qo'sh balon 14500. Ko'ramiz. Akalar, mana bu nima deyapti? Ko'ringlarchi, konditsioneri bor, korobka 5 talik. Mashina lekin bu yo'llar akvaprint deseni ham bo'laveradi akalar. O'yni tushirgichlari hammasi elektronik. Elektronika bo'ladi. Dongfeng mana DL-niki mexanikski bo'ladi, elektronik bo'lmaydi. Bitta uni ham ko'rsatamiz. Lekin pulti yomon ekan lekin bor-ku. Xo'p, xullas akalar kim qiziqqan bo'lsa bu avtomobillarni bemalol xarid qilaverasizlar. Nalichida bor. 100 ta kirib kelyapti dedingiz-a bundan 100 ta keladi, T30 dan ham 100 ta keladi. O'shancha har ehtimol qarshi telefon qilsang, call centerga telefon qilib o'sha chaqiruv obzor qilgani, shinarayt shu ko'pchilik modellarni eslab qolish qiyinda, haqiqatan Xitoy modellari o'zini Xitoycha nomi bilan chiqquncha eslab qolish qiyin. Chunki yuk tashiyotgan mashinalar bor ekanda telefon qilsa yoki shu chaqiruv obzor qilganda ula beringlar desa, menga o'zimga ula berishadi. Xohlasa kelsa tushuntirib beradi, mashina hamma shu kelayotgan klientlarni hammasini rozi qilib, maksimal darajada ishligini tezroq bitirib, tezroq mashinalarga olib chiqib beramiz hozirgi kunda. Hozir Dongfeng deyli mana. Mana misol uchun zayt qo'yish kerak, mana sotildi, nodirda yozib qo'yishgan, bu sotilgan o'sha bunisi. U uje sotilgan. Bularni aka narxi necha pul dedingiz? Bu 14500 O'zbek o'sha O'zbekiston so'mida tijoriy banklar kurslari asosida so'mda hisoblab olib qolinadi. Kredit ham so'mda hisoblanadi, ya'ni oylik to'lovlari ham. 14500 buni borti uzunroq kelib, yo'q ko'rsatdik, og'irlik ko'tarishi 1290, lekin bunda 1.5 tonni 2 tonni ortiqroq, chunki dubl balonlar ham dubl bo'ladi bunda, ikkita qo'sh balon bo'ladi. Keling, qo'sh balon mana ko'rib. 1.5 tonnadan oshib bemalol yuk ko'taradi. Mana uzun bortlari ham. Uzunligi necha dedingiz buni? Buni 290. 290 ha? Daji 3 metr. 3 metr salkam. 3 metr bo'ladi. Aka, bu lizing qilib olib chiqsa necha pul bilan chiqib ketadi? Avtokredit qiladigan bo'lsa yoki rassochka qiladigan bo'lsa, rassochkasi ham bo'ladi. Faqat rassochka 1 yilga beriladi, 5% qilib beriladi. Faqat uni shu joyini kesib olasiz. Avtokredit qiladigan bo'lsa, rassochka qilsa ham bo'ladi, lekin rassochkada bilasiz 1 yilga beriladi 5%. Oylik to'lov baland bo'lib ketib qoladi. Avtokredit ham boshlanish to'lov 10% to'lagan holatda Davr bank orqali rasmiylashtirib beramiz. 5 yilgacha avtokredit bor. Necha pulga chiqadi? 40 million atrofida to'lov tushib ketsa bo'ladi. Yana anig'ini qo'lsintaga telefon qilsa, aniq summalarni hisoblab berishadi qizlarimiz. Obunachilar, 40 million so'mga mana xohlaganingizni aminib ketaverasizlar. Buni ham ilojini qilsa bo'ladi 40 millionlarga. To'liq qilib beramiz, okey. Hozir hamma har qanaqa usullarni yaratib qo'yganmiz mijozlarimiz uchun. Bemalol telefon qo'rsin. Quyosh qarang, Toshkentda havo juda ham issiq. Mashinalarni ham xudo xolasa kecha yomg'ir yog'ancha ustlari hammasi loy bo'yapti. Vibr ko'p ham okey bo'ladi xudo xolasa. Vibr ko'p. Hozir kelaversin. Hozir laboni kutgandan ko'ra ko'pchilik labo haydaydigan, changga haydaydigan okalarimizdan shundan olib ketishyapti. Chunki bu ichlari ham kengroqda mashinani. Og'irlik ko'tarish ham ko'proq. Endi laboda gidravlika yo'qmi okey, to'g'rimi? Lekin bularda gidravlikasi hamma yo'g'i bor akalar. Kesini bemalol yo'qtirganingizni kuch yo'q ha okey, eng qizig'i. Hozirgi kunda sotuvda tayyor. Iloji bo'lsa o'sha telefon olib kel, chunki misol uchun bu videoni bir oydan keyin ko'rsatadimi, ikki oydan keyin ko'rsatadimi, biz bilmaymiz. O'sha hisobiga call center telefon qilsin. Hozirda mana
Hozir misol uchun video ko'rib, ertaga kelsa misol uchun qilib beramiz mana. Turib tushunchasi. Sraz olib chiqib ketish oladi. Sraz ertalab kelib, misol uchun kredit chiqarish ham ko'pchilik so'raydi. Bir kunda maksimal darajada bir kunda bitiramiz mijozlar. Agar nomlikda kredit bo'lmagan bo'lsa, kredit istoriyaligi yaxshi bo'lgan bo'lsa, qishanaqa bir kredit to'lashgan olgan bo'lsa ham, vaqtida to'lagan bo'lsa muammosi yo'q. Ertalab kelsa, xudosi kechqurungacha mashinani haydab ketishadi, dokumentlarni tayyorlagan bo'lsa. Aka, bitta setkada 40 million olib kelsa bo'ladi, ha? Ha, so'mda olib kelsa, xudo xolsa shartnoma bilan qilib beramiz. Bo'ldi. Akalar, setkani to'ldirib, xudo xolsa olib kelaverasizlar. Endi bu yerda so'mda to'lov qilinadi deyildi. Dollaringiz bo'lsa, maydalab kelsangiz juda yaxshi. Bankimizda bor, bank ham konvertatsiya qilib beradi. Bankida bor, konvertatsiya qilib beradi. Shotda o'zida hamma ishligi bitadi. Obunachilar qanaqa savollaringiz bo'lsa, call center nomerlariga bog'lanib javob olishingiz mumkin bo'ladi. Kelsangiz, xudo xolasa bu safar aldash yo'q. Xudo xolasa u har doim aldamaymiz. Noto'g'ri ma'lumot ketgan. Ha, o'tdi misol uchun har bitta yangi model, mana hozir ham bitta yangi modellarimiz keldi. Mana bu yerda turibdi. Faqat uni videoda ko'rsatishingiz mumkin. Uni keyinroq obzordan chiqaramiz. Mana bu yerda turibdi. Yangi model bu hali. Hammasi yangi. Bu mashina narxi chiqmagan. Uni hisob rastam o'shga hisoblanadi. Summalar hammasi hisoblangandan keyin narx chiqadi. Bizaga o'tdi anaqalarni deklarantlar xato hisoblab qo'yilgan. O'shani hisobiga mashina narxi o'zgarib qolgan. Lekin o'sha siz bilan video ishlangan kuni ertasiga u narx chiqdi-da. Shaxsan lekin video chiqib bo'lgan uchun biz videoni o'chirtirmadik. Sababi endi shuncha prosmotr yig'gan bo'lgan video uchun o'chirtirmadik. Lekin men prosta obunachini olti xijolat bo'lmasam bo'ldi. Yo, bu bularni narxi emas aniq. 14.5 ming, 13 ming, 13800 T30 dubl kabinkaligi 14800. Bo'ldi. Akalar kelasizlar, bemalol mana Jetovro avtosaloni sizlarga. Sergeli 2-chi Mercedes 5-chi metro bekatida oldida shunda. Metro 5-chi bekat akalar, shuni kelasizlar, mana Jetovro saloniga kelib, to'lovlarni amalga oshirib, olib chiqishingiz mumkin bo'ladi.